Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Ko'rib turibsizlar, mashinalarimiz Komfort, Kia Optima, Skoda Octavia. Bemalol telefon qilaverasizlar, telefon nomerlar ekranlarda bo'ladi. Платный дорога dan adresdan adresga chiroyli qilib yetkazib qo'yamiz. Без посредник, o'zimiz водитель imiz, dokumenti yo'q bo'lgan yurtdoshlarimiz telefon qilsanglar, xudo xohlasa, kelishilgan narxlarda adresdan adresga olib borib qo'yamiz. Ichki holatini ko'rsatib o'tamiz. Mashinamiz Komfort, Kia Optima. Ko'rib turibsizlar, to'rtta odam qisilmasdan borib keladi adresdan adresga. A'lo darajada keng, orqa o'rindiqda zaryadga qo'ygani joylari bor. Ikkinchi mashinamiz Skoda Octavia. Bu mashinamiz ham Komfort, Komfort Plus desa ham bo'ladi. Orqa o'rindiqda zaryadga qo'ygani joylari bor, to'rtta odam qisilmasdan borib keladi. Sankt Peterburg Moskva, Moskva Sankt Peterburg yo'nalishi bo'yicha taksi xizmati.